Saf Sarı kanalı. Yani bir sınav için veriladigan bunday şahvat sınavlar, yani nefslerden xoli. Ular hiç kaçan Allah'a isyan kılmaydılar. Kur'an'da o zayet eder sadece böyle la ya'sun Allah ve emarahum ve yef'alun ma yu'marun da. Yani farişteler hiç kaçan Allah'a isyan kılmaydı. Ularda bizim okşayan hoş istek meyil yok. Ama akıl var, iman var. Lekin bizde kan nefs yok. Hayvanlar ki Allah Teala nefs verdi. Kuruş, eşitiş, şahvat hissiyatını verdi. Ama ular ki biz gibi akıl vermedi. Çünkü ulamalar dedi ki insan eğer şu özünü nefsini yenge olsa, öz şahvatiga karşı çıka alıp, yengip, terbiye kılıp, doğru hidayetlik yolda bolsa, derecatı farişlerden de olup oladı. Eğer şahvani yoluna girip, nefsine kul bulup, tubanlaşıp gitse, demek hayvan derecesinden en pasayıp giderdi. Çünkü bu ularga hasıdır. Biz aklımız bilen, imanımız bilen hemen nesleden yukarı buluşlukta imkanımız var. Bunun için elbette biz Allah'a Azze ve Celle'ye bende bulup Allah'a Azze ve Celle'nin verilen nimetlerini, şükürünü ada kılışımız gerekiyor. İnsan, Adem balası şundayı mukarrem buldu ki biz tasavvuram kılalımıyız bana oturgenler her günü erte tayında uyg'onganimizda shunday bir katta bir quyosh biz uchun chiqayotganini hayolimizga ham keltirmaymiz. Alloh quyosh, oy, yer, butun koinotni bizga musahhar qildi. Bizga bo'ysintirib qo'ydi. Quyoshni chiqishi, botishi, yerni aylanishi, fasllarni o'zgarishi, osmonlardan yomg'irlarni yog'ilib quyilishi, hammasi mana shu İnsan için. Şunun için hem insan nihayette mukarrem zat insanın o da kadri baland. Bugün bana şu insanın kadri umumen birbirlerimizdeki bulgen mukarremlik, yani Allah'ta birgen mukarremliğe bulgen hürmet, vatan, yurt, bu içi de yaşayarken her birlerimiz bir aziz, mukarrem olup yaşayışlığımız hakkında gepleşmek için edik. Allah'a Azze ve Celle bizni sevgenligiden, bizni yakşı körgenligiden azizler bizge mana şu imanda ata kıldı. Dinli verdi. Peygamberlerini yubarıp ve söngüsü bölgen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bütün alemlerge rahmet kılıp yubardı. Bu bizni mana şu Allah Ta'ala'nı yaxshi ko'rganligini alomatlaridan o'zini tanitishligi, bizga iymonda ato qilinishligi, bularning hammasi bizni yaxshi ko'rganligidan nishona. Shuning uchun har bir banda borki, u Alloh haqqazza va jallaning suyukli bandasi man. Buning uchun Allohga shukr qilishim kerak. Gunohlardan, ma'siyatlardan xoli bo'lishligim kerak degan fikrda bo'lmoqlik kerak. Her birimiz dünyada saadetke erişip, baxtli bo'lib yaşap, eng baxtiyor insanlar bo'lishligimiz uchun bizda imanımızı bo'lishligi, dinimizni bo'lishligi bilan birga o'zimizni vatan, yurtimizga egalik bo'lishimiz kerak. İnsan o'z vatanisiz, o'zini ona tilisiz, o'zini dini erkinligi bo'lmasa, u insonni tom ma'noda hech ham baxtli inson deb aytib bo'lmaydi. Buni Alixon To'rasog'oniy hazratlari o'zi kitoblarida ham chiroyli qilib bayon qilganlar. Haqiqatda ham baxtli bo'lishligimiz uchun, o'zimizni to'la baxtiyor his qilishligimiz uchun dinimiz, tilimiz, vatanimiz bo'lmoqligi kerak.
Vatan haqida gapirganda musulmon vatan tushunchasini boshqalardan ko'ra boshqacha qabul qilish kerak. Vatan deganda biz nimani tushunamiz azizlar? Vatan tushunchasi shundayki, Alloh haqqo va jalla bizni o'sha qon-qonimizga bergan bir muhabbat. Vatan muhabbati har bir jon zotda bor ekan. Hatto o'sha qushlardan tortib hayvonot olamigacha o'zini uyiga, o'zini vataniga intilishligi, o'z vatanini sarhati chegarasiga ega bo'lishligi, shu kabi fazilatlar hamma qatori tabiiyki insonga ham berilgan. Vatan ostonadan boshlanadi degan gap bejiz emas. Vatan bu oiladan boshlanadi. Oila bu kichkina bir vatan. Ana o'sha vatan, kichkina bir vatanlar qo'shilib katta bir vatan, bir yurt barpo bo'ladi. Agar o'sha vatanni, o'sha yurtni obod qiladigan bo'lsak, isloh qiladigan bo'lsak, demak biz islohlik, obod vatanni barpo qila olamiz. Ko'pchilik ba'zan shunaqa nimalarni eshitmam qolyapmizda internetda. Aytadiki, islomda deydi, vatan degan tushuncha yo'q. Biz bu dunyoga imtihon uchun kelganmiz. Bizning haqiqiy vatanimiz u dunyoda. Shuning uchun vatan tushunchasi yo'q degan g'oyani kekizayotganlar ham bor. Buni o'zingizlar ham eshityapsiz. Agar insonda vatan tushunchasi bo'lmasa, yurt tushunchasi bo'lmasa, u inson qanday insoniyligini, qanday baxtliligini his qiladi? Bu gaplar u dunyoga intilishimiz, jannatga intilishimiz, jannat bizni bobomiz Odam alayhissalomdan bizga haqiqiy vatan deb qalbimizga kirganligi, bu bor narsa. Jannatga intilamiz, jannat bizni abadiy vatanimiz bo'lishini orzu qilamiz. Lekin islomda o'zini yashab turgan vatani, yurti yo'q, vatanga hissiyot yo'q, vatanni sevish yo'q degan gapni aytsa, bu dinga qilgan juda katta malomat bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom Makka'dan Madinaga ko'chib ketishlariga sabab, hijrat qilishlariga sabab nima bo'lgan? Shundaylik chiqib ketmaganlar. Rasulimiz alayhissalotu vassalamni jonlariga qasd qilishlikkacha borilgan. Undan avval sahobalarni juda qiynadi, qancha zulmlar bo'ldi. Oxiri Qurayshlar to'planib, mushriklar kelishdilarki, bir nechta qabilalardan bittadan vakil ajratamiz. Har bir vakil qo'lida qilichi bilan tunda Muhammad alayhissalom uxlayotgan paytda kirib, tindan joniga qasd qilamiz. Shunda uni qoni hammaga sochiladi. Natijada o'sha Hoshimiylar qabilasi, u oila kimdan qasd olishligini bilmay qoladi. Ya'ni hammamizga teng qarshi chiqa olmaydi deb niyat qilishdi. Shu niyatni qilib qaror qilishdi shunga. Ammo Alloh haqqazza va jalla Jabroil alayhissalom orqali ularni bu hillardan payg'ambarimiz alayhissalomda xabardor qildi. Sizni joningizga qasd qilishmoqchi, siz bu yerdan chiqib keting deb buyurdilar. Buyurdi Alloh taolo. Payg'ambarimiz alayhissalom bunga tayyorlanib turuvdilar, o'zi holatlarni sahobalar chiqib ketib turuvdi. Rasulimiz alayhissalom o'rinlariga Hazrati Ali karramalloh vajhahuni yotkizib qo'yib ketdilar. Hazrati Ali'ni fidokorligini ham qarangki, qasd bo'lishini bilib turib o'rinlarida xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga o'xshab o'ranib yotibdilar. Agar kirib qilich ursalar, unga uradi. Shunga rozi bo'ldilar. Payg'ambarimiz alayhissalomga muhabbat, sadoqat shunday. Rasulimiz alayhissalotu vasallamni Alloh taolo o'zi muhofaza qildi. Haligi mushriklar eshigini tayida tunda qoylab o'tirib, Alloh ularni bir ko'ziga uyqu berdi, hammalari uxlab qoldi. Rasulimiz alayhissalom ularni oldidan o'tib ketdi, ular ko'rmadi. Ularni ko'zlarini parda bilan Alloh to'sib qo'ydi, bilmay qoldi. Natijada payg'ambarimiz alayhissalom qutulib chiqib ketdilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bilan chiqdilar. Endi bu katta bir hikoya. Bu hijrat hikoyasi bir alohida bir qissa. Aytmoqchi bo'lganimiz,
Mana shundan chiqib ketayotgan mahallarda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu birga edilar. Ho, Makka'dan chiqib bordilar-da. Bir tepalikka chiqqandan keyin Makka tomonga qarab uzoq turib qoldilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Makka'ga qarab aytdilar-ki, "Ey Makka, ona shahrim, agar meni jonimga qasd bo'lmaganda, agar meni shu yurtdan chiqishlikka majbur bo'linmaganda, agar Alloh shuni xohlamaganda, men seni tashlab chiqib ketmasdim. Sendan boshqa joyni o'zimga vatan qilmasdim" dedilar. Demek vatandan chiqib ketishligini o'zlari uchun juda og'ir sinov ekan deb qabul qilyaptilar. Va bu chiqib ketishligiga faqatgina Allohning taqdiri bo'lganligi uchun rozi bo'layotganini bildiryaptilar. Agar islomda vatan tushunchasi yo'q bo'lganida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga nima farqi bor edi ki chiqib ketaverardilar? Yoki Madinai Munavvaraga kelganlardan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, Hazrati Bilal radhiyallohu anhular kasal bo'lib qoldilar. Havo almashdi, boshqa yurt, boshqa holat, kasal bo'lib qoldilar. Shunda Rasulimiz alayhisalom ularni oldilariga kelsin, ular kasalligidan istimadan she'r aytib yig'layotganini eshitib qoldilar. Hazrati Bilal o'zini yurtini, oqar suvlarini eslab qani deb o'sha vodiylarimda bo'lib qolsam, qani edi hozir shu paytda men o'sha shildiroq oqib turgan ariqlarim oldida tursam deb yig'ladilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu esa ajal shunaqa bir ipdan ham yaqin, qani edi men hozir o'zimni Makkamda bo'lib qolsam deb yig'ladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ularga kirib, "Nima qilyapsizlar? Sizlar men bilan payg'ambar bilan birga sizlar. Men uchun bay'at qilib keldinglar. Muhojir degan nomda oldinglar. Bu nima?" demadilar. Agar vatanga bo'lgan muhabbat insonda tabiiy tuyg'u ekanligini, Alloh bergan mana shu tuyg'u borligini Rasulimiz alayhissalom tasdiqlamaganlarida islomda vatan tushunchasi yo'q degan g'oyada bo'lganlarda ularga tanbeh berardilar. Lekin Rasulimiz alayhissalom buni eshitib nima qildilar? Qo'llarini duoga ochib duo qildilar. Aytdilarki, "Ey Robbim, sahobalarimga u Madinani xuddi Makkadek muhabbatli qilgin" dedilar. "Bu ne ham vatandek, vatan ikkinchi vatan qilib qalbiga joylab qo'ygin" deb duo qildilar. Shuni orzu qildilar. Ularga tanbeh bermadilar. Tabiiyki insonda mana shu o'zini vataniga, yurtiga bo'lgan intilish, sog'inch bu har bir insonda bor. İmam Buxoriy hazratları yoki boshqa ko'p allomalarimiz mana hozir ularning muborak marqatlari obod qilinyapti, ziyoratgoh qilinyapti, hamma borib ziyorat qilyapti. Agar hayotlarini o'rgansangiz, butun hayoti o'sha tashqarida bo'lgan. Ijodi, kitob yozishlari, ilm, ma'rifati hammasi xorijda, Makka, Madina, Shom Sharif atrofida bo'lgan. Lekin İmam Buxoriy hazratları yurtga qaytganlar. Allohning huzuriga borganimda vatanim uchun nima qilding degan savol berilib qolsa nima deyman deb qaytdilar. Agar vatan tushunchasi yo'q bo'lsa farqi yo'q. Qaytayotganlarda nechta diyordan o'tgan bo'lsa shu diyorning podshohlari İmam Buxoriy hazratlariga yurtini, qoziligini taklif berdilar. Qancha sharoitlar va'da qildilar. Lekin İmam Buxoriy hazratlari vatanga qaytishlikni afzal ko'rdilar. Chunki bu vatanga bo'lgan muhabbat, sadoqat bu iymon bilan mana shu tuyg'uda edi. Qaytib keldilar shu vatanda Alloh haqqazza va jallaning taqdiri bilan u dunyoga rihlat qilarkan mana shu vatanida madfun bo'ldilar. Shu yerga dafn qilindilar. Hamma o'sha ustozlar hammasi o'zini yurtiga, o'zini vataniga intilgan. Shuning uchun biz har birimiz mu'min musulmon olaroq vatanimizni sevishligimiz kerak. Vatan oiladan boshlanar ekan, sevishni oiladan boshlashimiz kerak. Inson o'zini oilasini sevmasa, o'z oilasini himoya qilmasa,
o'z oilasiga mas'uliyatini bo'yniga olmasa, demak u odamda vatanga nisbatan ham mas'uliyati, muhabbati bo'lmaydi. Shuning uchun oiladan boshlab muhabbat va sadoqatni kuchaytirmoqligimiz kerak. Bugun bejiz bu mavizani qilmayapmizki azizlar, yurtimizda vatan himoyachilarining bayrami. Aslida vatanni himoya qilishlik bitta kasb egalari aytaylik, o'sha askarlar, zobitlarimiz, vatan himoyasida xizmatda turganlarnikina burchi emas. Hammamizning burchimiz vatanni himoya qilish. Vatanni himoya qilish deganda qurol bilan himoya qilishlikni o'zi tushunilmaydi. Buni mutaxassis bo'lgan askar va zobitlarimiz, chegarada turgan askarlarimiz qilsinlar. Vatanni himoya qilishlik bugunlik kunda eng katta tahdidlardan bittasi bu ma'naviy tahdid ekan. Biz ham ma'naviyatimiz bilan, jaholatga qarshi ma'rifat bilan, muhabbat bilan, sadoqat bilan vatan haqida, yurt haqida, vatandoshlar, yurtdoshlar, dindoshlar haqida aytilayotgan yomon fikrlarga raddiya berib, himoya qilishlik bilan vatanimizni himoya qilamiz. Bu juda ham ulkan savob azizlar. İmam Tirmizi rivoyat qilib bergan quyidagi payg'ambarimiz alayhi salot va sallamning hadislari bugun vatan sarhadlarini himoya qilib turgan o'g'lonlarimiz, vatanini himoyasida xizmat qilib turgan harbiylarimiz, askarlarimizni juda ham mana shu hadis ularning ruhiyatini yuqorilarga ko'tarib, kayfiyatini ko'taradigan, shu xizmati uchun qanchalik sharaf ekanligini yanada sharafini uyg'otishga sabab bo'ladigan hadis. Rasulimiz alayhissalom aytadilarki, aynayni la tamassuhuma an-nar. İkkita ko'z borki, bu ko'zni do'zaxni o'ti hech qachon tegmaydi, kuydirmaydi. Demak, ikkita ko'z sohibi borki, bu ko'z sohiblariga do'zax o'ti tegmaydi. Kim edi bular? Birincisi aynun bakat fi jawfillahi khashiyatan lillah. Birinchi ko'z sohibi, do'zax o'ti tegmaydigan ko'z sohibi shunday kishiki, tunni yarimida, yarim tunda, qorong'i tunda Allohni eslab, Allohni azobidan qo'rqib yig'lagan ko'z. Agar sizni ko'zingiz bir bora ko'zingizga tomchi yosh chiqargan bo'lsangiz, bir marta bo'lsa-da Alloh haqqazza va jallaga muhabbat qilib, sadoqat qilib, azobidan qo'rqib, ribiriyo hech kimga ko'rsatmasdan yig'lagan bo'lsangiz, bilingki siz do'zax o'ti tegmaydigan ko'z sohibiga aylandingiz. Lekin bu narsa oson narsa emas azizlar. Alloh uchun ko'ziga yosh chiqarish oson narsa emas. Inson musibatlarini o'ylab yig'laydi. Dardini o'ylab yig'laydi. O'tganlarni xotira qilib yig'laydi. Hayotini o'tganini yig'laydi. Bu yig'lash oson bunaqa narsalar. Lekin Alloh uchun yig'lashlik, Alloh haqq azza va jallani bergan ne'matiga shukr qilib, azobidan qo'rqib yig'lashlik, bu beriyo. Hech kimga bildirmasdan yarim tunda na jufti halolingizga, na yoningizga bola chaqangizga bildirmasdan ko'zingizga yosh olish vujuda qiyin masala. Agar kim shu ishni qilayotgan bo'lsa, Alloh rozi bo'lsin bu birodarimizdan. Va u kishining ko'zi o'zi do'zaxning o'tidan qutulibdi. Ikkinchi ko'z sohibi bor. Bunga ham do'zaxning o'ti tegmaydi. Shunday ko'zki va aynun batat tahrusu fi sabilillah. Alloh yo'lida oilasini, vatanini, yurtini, chegarasini qo'riqlab bedor bo'lgan ko'z, uxlamagan ko'z. Bir kun vatanini qo'riqlab, yurtini qo'riqlab uxlamagan ko'z bo'lsa, ana o'sha ko'zni sohibi do'zax o'tidan qutuladi. Shuning uchun biz askarlarimizga, vatan chegarasida turganlarga,
vatan himoyachilarga aytamizki, ertalab mana shu xizmatingizga chiqib ketayotganda niyatni shunday qilingki, men bugun kechasi bilan uxlamasdan vatanimni, yurtimni qo'riqlashlik uchun bedor bo'laman, uxlamaydigan navbat meniki ekan. Alhamdulillah, shu ishim uchun Alloh mana ko'zimni, o'zimni do'zaxning o'tidan saqlaydi degan niyatda chiqsa mana shu ibodatga aylanadi. Bu juda og'ir bir sadoqatlik, sharaflik bir mas'uliyatli vazifa. Shuning uchun ham har bir vatan himoyasini o'ylab, tunlari bedor bo'layotgan yurtini o'ylab, o'zini rohatidan kechib, sizu bizni ibodatimizni o'ylab, bizni saodatimizni o'ylab o'zlarini fido qilayotgan hamma vatanni himoyasida turgan harbiylarimiz, askarlarimiz bo'lsin, u ichki ishlar xodimi bo'lsin, kim bo'lsin azizlar, niyyati vatanni, yurtini, bizni himoya qilishlik uchun uxlamayaptimi? U ko'z sohibi do'zax o'tidan qutuladigan ko'z sohibi. Ana o'sha sharafli xizmat. Niyyatni to'g'rilab, go'zal qilgan holatda mana shu ishni bajarmoqlik kerak bo'ladi. Vatanni himoyasi sahobalarda ham bo'lgan. Nafaqatgina vatan, mana biz aytamizki, bir parcha tuproq uchun, bir siqim vatan tuprog'i uchun jonimizni beramiz deymiz. Vatanni timsoli uchun, aytaylik, bitta bayroq uchun ham jonini beradi. Payg'ambarimiz alayhissalomni sahobalaridan Abdulloh ibn Ummu Maktum degan sahoba bo'lganlar. Mashhur sahoba, bilasizlar. Abdulloh ibn Ummu Maktum radhiyallohu anhu. Bu sahoba a'mo bo'lganlar, ko'zlari ko'rmagan. Bilasizki, mana shu sahoba orqali Rasulimiz alayhissalotu vasallam Qur'onda tanbeh olganlar. Ya'ni Rasulimiz alayhissalotu vasallam Quraysh zodagonlariga mauiza qilib, ularga da'vat qilib turganlarida oldilariga kelib, ko'zi ojiz bo'lganligi uchun Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni o'ta nozik ish bilan, mas'uliyatli ish bilan mashg'ul ekanliklarini ko'rmasdan, Alloh sizga o'rgatgan, bildirgan narsani menga o'rgating deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zini bo'lganlar. 3 marta shu ishni qilganlarda Rasulimiz sal yuzlarida bir qovoqlarini solish bo'lgan, ubus qilganlar. Chunki hozir to'xtab tursa bo'lardi, mana bu ishni qilyapman deb. Ana buni to'g'risida oyat nozil bo'lgan. Astaizu billa abasa va tawalla an ja'ahu al-a'ma. Ko'zi ojiz bir odam hidoyat topib oldilariga kelaverdi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh aytdiki, yuzingiz, qovog'ingizni solib yuzingizni burdingiz a deb tanbih berdi. Shundan keyin mana shu Abdulloh ibn Umaktum kelsalar, ey Alloh taolodan menga tanbih bergan zot keling deb qabul qilardilar. Kutib ustilaridagilarni ridolarini yechib poyandoz qilardilar. Abdulloh ibn Umaktumni eslaganimiz bejiz emas azizlar. Ko'zi ojiz bo'lishiga qaramasdan mana shu sahobadan biz vatan sevishni o'rganishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan sevgi, diniga bo'lgan sevgi, Robbi azza va jallaga bo'lgan sevgi mana shu sahobaning butun vujudiga vatan sevgisini ham joylagan ekan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu xalifa davrlarida Qodisiyya jangi bo'ldi. Katta bir urush bo'ldi forslar bilan. Hazrat Umar radhiyallohu anhu jarchilarni yuborib, kim qo'liga qurol olishga qodir bo'lsa, kim dinini, vatanini, sarhatini, oilasini, iymonini himoya qilishlikka qodir bor erkak bo'lsa kelsin dedi. Chunki bu juda ham og'ir jang kutilyapti. Raqib tomoni o'ta katta bir imperiya edi. Shuning uchun juda katta xavf bor edi. Bilasizmi? Yoshlari mo'ysafiz bo'lib qolgan, 80 ga yaqinlashgan, ehtimol 80 dan ham o'tgan o'sha mahal Abdulloh ibn Ummu Maktum, ikki ko'zi ko'r sahoba savutlarini kiyib bu chaqiriqqa yetib keldi. Tabiiyki, u zotni ko'rib hamma hayron bo'ldi. Yoshi keksayib qolgan bo'lsa, yana uni ustiga ikki ko'zi ko'rmasa, o'ta nozik bir jang bo'lsa, bu yerdagi jang vatan, iymon himoyasida bo'lsa, bu odam nimaga keldi? Hatto
komandan hayran bo'ldi. Siz nima qilyapsiz degan savolni berganda "Men bilaman" dedilar Abdulloh ibn Maktum. "Meni ko'zim ojiz, hech narsa qila olmasligini ham bilaman. Lekin men o'zimga yarasha vazifam bor. Menga bayroqdorlik vazifasini beringlar" dedi. "Bayroqni beringlar menga." Hamma ajablandi o'sha joyda turganlar. Ko'pchilik bilmaydi. Yakka ikkita qomondan sahoba Hazrat Umar, sahob boshqalardan boshqasi bilmayapti bu holatni. Hayron bo'ldi-da endi yuziga ayta olmaydiki, siz bu nozik masala. Chunki bu bayroq bu vatanning bir timsoli, belgisi. Qolaversa ko'zi ojiz, keksa odam. Hayron bo'lib turdi. Uni ustiga bu yerda bir o'ta urushdagi strategik ahamiyatga ega joyi bor ekanki, o'sha mahalda bayroqdor bayroq bilan jangga kirishish yoki jangdan qaytarish ishorasini berib turish kerak. Agar bayrog'ini tushirsa orqaga chekinish kerak, ko'tarsa olg'a ketish kerak. Bu vazifani tabiiyki ko'zi juda yaxshi ko'radigan, urush bo'layotgan maydondan xulosa chiqaradigan tajribali odam qilish kerak. Lekin shu vazifani uzot so'rayapti. Ular hayron bo'lib nima deyishni bilmay turdi, aytdilarki, "Hayron bo'lmanglar, bilaman buni og'irligini. Lekin bayroqdor bugun shunday bo'lish kerakki, aslo bayroqni tushirmaslik kerak. Ya'ni chekinishga buyruq bermaslik kerak. Mani ko'zim ko'rmagani uchun men maydonni bilmaymanda hech qachon chekinishga buyruq bermayman" dedi. "Bu vazifani menga beringlar" dedi. Vazifani berib qo'llariga bayroqni berarkan bir narsani iltimos qilishdi. "Ya Abdulloh" dedilar. "Mayli, Alloh sizga quvvat bersin, lekin sizdan bitta iltimos. Bu bayroq bizning bayroq, vatan bayrog'i, yurt bayrog'i. Kofir dushmanning qo'liga o'tib ketmasin, dedi, ehtiyot qiling" dedi. "Nima edi bo'lmasa azizlar, bu bir parcha lata aytishimiz mumkin. Nima bo'pti o'tib ketsa?" Lekin shu topshiriq bo'ldi, bu tarixda bor. "Tashvish qilmanglar" dedi. "Urush 3 kun bo'ldi. Juda qattiq urush bo'ldi. Minglab odamlar qurbon bo'ldi. Qancha sahobalar shahid bo'ldilar. Urush tugagandan keyin eng tepalikda turgan bayroqdor ko'rinmadi. Bayroqdorni topinglar" deb chiqsalar, Abdulloh ibn Ummu Maktum bir nechta kamon o'qi orqasiga tekkan holda shahid bo'ldilar. Oldilariga kelgandilarda haligi bayroq dushmanni qo'liga o'tib ketmasin deb shu darajada quchoqlab jon beribdilarki, qo'lidan olish olmay qoldi. Nima uchun? Chunki mana shu yurtiga bo'lgan muhabbat. Musulmon odam mana shunday bo'lish kerak aslida. Vatanda, yurtini himoyasida shunday turishimiz kerak. Bugunlik kunda alhamdulillah deyishimiz kerakki, azizlar, eng katta bir baxtimiz bizni mana shu vatanimizni tinchligi, osoyishtaligi. Bugun biz mana shu joyda bemalol namoz o'qib turgan bir pallada chegaramizni qo'riqlab berib turganlarimiz bizni bemalol ibodat qilsin deb fidolik qilib, jon fido qilib turibdilar. Ularni bugun eslamasdan o'tsak, ularni haqqiga duo qilmasak, biz vatanparvarlik tuyg'usidan uzoq bo'lamiz. Shuning uchun biz ayni bu mavzuni tanlayapmizki, yurtini, vatanini, oilasini himoya qilib turganlar hammalari, jumladan bu yerda o'tirgan siz, biz hammamiz vatan yurt muhabbatida, sadoqatida, himoyasida turar ekanmiz. Alloh azza va jalla bizga mana shunday ajr bersin, mukofot bersin. Yurtimizni Alloh taolo har xil balolardan, ofatlardan o'zi saqlasin. Alloh azza va jalla mana hozir yana bir qator qo'rqib turibmiz. Alloh o'zi uzoq qilsin. Mana bu kasallik ham bir ko'payib qolyapti azizlar. Keyingi paytda mana shu kasallanishlik bir oz avj olganini o'zingiz matbuotdan eshitib turibsiz. Butun dunyoda shunday. Mana biz umra safarlarini boshlayapmiz, haj safarlarini. Ularda ham birinchi talabi emlangan bo'lish kerak degan talabni qo'yyapti. O'sha vaksinatsiya olgan bo'lish kerak. Shuning uchun biz kecha O'zbekiston musulmonlari idorasi, ulamolar hay'ati, fatvo hay'atimiz yana alohida bir fatvo berib,
Şeriatımızda vaksina alıştık şeriatke karşı emas, belki şeriat topşırığı degen fatvada verdik. Çünkü zarar keltirişem yok, buraya zarar verişem yok degen kaide, bu bizim İslami kaidemiz. Uzun uzun ihtiyatını kılış gerek. Atını avval bağlayıp koyup kegin Allah'a amanat kılışlığını örgütlerler Peygamberimiz Aleyhisselam. Şunun için bu narsanın indi fan tarakiyat şun, Allah bizge şu tamamdan imkaniyat veripti. Kesellidi derdini bergen şifasını ham bergucu ozu. Dertini verip arkasından şifasını ham verip, onun aldığını alış imkaniyatını ham veripti. Bundan faydalanıp, bana şu emlenişliği deyem, otkizip kola olsa, bana yine o şey nikablarımızı takıp, özümüzü ihtiyat kılıp, birbirimizi ihtiyat kılıp tursek, inşallah bu kesellik tez günde bartara buladı. Ozu sekin sekin, ona haflik derecesi pasayı var yaptıyken, ulamalarına yetişike kare geldi. İnşallah umid kılamış ki, şun bilen bartara olsun. Lekin albatta hac ve umrege barışlı bir niyet kılıp durgenler hazırdan hareketlerini kılsın. Uzbekistan Müslümanları İdarası'nın dini sayıtı bugün Müslüm Uz'da Allah'a da biz bir bar yapınız. Masjidlerde bana damlalarımız ait yaptı. O şey mahsus. Kayısı vaksinalar ötüşlüğünü hem aitli yaptı. Şularını hesapka alıp, hududu İngiliz'deki masjid imamıdan sorab, kaysını kılaylı, kandı tergeli kureyli deyip bu tamallarını hesabı alış gerek. Ve umuman kesellikte avuç alıp geçişlikten özümüzü özümüzü ihtiyat kılışımız gerek azizler. Allah hamalarımızın özü himayesi gelsin, dua kılaylı. Avala vatanını, yurtunu himaye kılıp durgen vatan himayetçileri, askeru harbilerimiz, zabıtlarımız, kimi ki vatan himayesi durgen bolsa, oğlanlarımız, umuman mana şu yurtta yaşayotgan baş komandandan tortib oddiy bir fuqarogacha vatan himoyasidagi mas'uliyatimizda turar ekanmiz, Alloh bizga mana shu ajrni ko'paytirib bersin-da, yurtimizni balolardan, ofatlardan Alloh o'zi saqlasin. Alloh haqqazza va jalla bizni yurtimizga yomon balolar kelishligidan himoya qilib, hasadlardan, yomon ko'zlardan, fitnalardan omonda bo'lishligimizni muvaffaq qilsin. Alloh azza va jalla haj va umrani niyat qilib turgan aziz mu'min musulmon bandalarini qatorida yurtdoshlarimizni o'zini baytiga yetkizsin. Ilohim hammalarimiz mana umra yu hajlarga borishlikni Alloh muvaffaq qilsin. Haj va umraga borishlikka qodir bo'lmayotganlarimizga Allohning marhamatiki har jumani hajjul masokin qilib qo'ydi Alloh. Miskinler hacı kıldı. Adamlar ömürde bir mertte kılsın, miskinlerge bir ayda tur mertte imkaniyetini Allah verdi. Bana şu imkaniyetlerimizi Allah muvaffak eylesin. Duayı kul açtırken hammamızı tinç aman kılıp, yurtimizi, ailelerimizi, her birlerimizi, canacan vatanımızı keselliklerden, balalardan, afetlerden, vabalardan uzu saklasın. Ve sallallahu teala ala khayr halki Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahu ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.